Böylece assalomu alaykum. Bir yönüp küyüp işlerini yaptı ama çikolatadan biri jahon chempionati. Ha, shu to'g'risida bir o'zingiz bir gapirsangiz. Endi albatta jahon chempionatiga qatnashdim degan gap yoki jahon chempionatiga boryapman yoki jahon chempionati bo'lyapti degan gapning o'zi katta gap. Qarang, ana yonib ishlayapmiz. Men bor uzr, tomoshabinlar hurmatli vodiylar eshitib tursanglar ham bo'laveradi. Alo, alo, alo. Demak, sor nechilarda kelasizlar? Bolalar kerak emas sizlarga. O'zingizlar joylab ketasizlar, to'g'rimi? Bo'ldi, bo'ldi, mayli, bo'lmasa sal faqat sal ertaroq harakat qilib, ular tan qorovullar ham uxlab yormasin. Xo'p. Nima ko'rib turibsizlar? Ajoyib holat. Ushab bo'lmayapti. Hamma o'zbekistonlik, hamma shu jonkuyarlarimiz shu yerda. Ha, endi hali nima telefonni o'chirishga haqqim yo'q bugun ertaga kunlar, chunki chet eldan mehmonlar kelyapti. Hozir mana qariyb 32 ta mamlakatdan 3000 ga yaqin sportchi qatnashyapti bu jahon chempionatiga va bo'lib ham ilk bora O'zbekistonda karate bo'yicha jahon chempionati bo'lyapti. 13-chi jahon chempionati, Shotokan karate bo'yicha 13-chi jahon chempionati bo'lyapti. Buni endi albatta juda ko'pchilik endi haliga intiqib kutdi. Juda mana 4 oyla 5 oylab tinmasdan shariga tayyorgarliklar bo'ldi, zborlar bo'ldi, mashqlar bo'ldi. Va shularda ham mana qatnashdik. Deyarli 12 kilo ozibman-da. Mashqlaringiz holatda ham kuzatdik-da. Hozir endi qattiqroq shamol bo'lsa ko'chaga chiqishni xohlamayapman. Uchirib ketmasin deyman-da. Hazirlar yashayapmiz, shamolga qarshi tayyorgarlik ko'rdik. Albatta endi nima deydi, bu katta bir yaxshilik, bir shamoli. Bir yaxshilik shamol, chunki sport musobaqasi bu tinchlik elchisi, sport tinchlik elchisi deydi. Demak, qarang mana joy kelsa qancha mamlakatlardan kelayotgan odamlar, xudo xolasa bu yerda o'zini o'sha Shotokan karate bo'yicha mahoratini sinaydi. Mana ochilishlariga Sadirlar Abdullayev rasulli qilyapti. Xo'jamqul Xo'jaqulov ustozimiz 7-dan qora belbog' savob Xo'jamqul Xo'jaqulov Turkiyadan mana kelgan Hammerchi degan 8-dan qora belbog' sohiblari juda kam ustozlar mana hozir hakamlarga ko'rgazmalar berishyapti. Demak, ertaga 3 kun bo'ladi. 3 kun tinimsiz. Endi 8 ta tatami qo'yilgan. Hamma sportchilarni xudo xolasa bellashuvlarni o'tkazishga ulguraylik ilohim. Hammaga omad yor bo'lsin. Kuzatishda davom eting. Rahmat. Hurmatli yigitlar, faqat yigitlar qizlarni kuzatavermanglar, sportni kuzatinglar. Mana shunaqa bir ajoyib holatlar ham bo'lyapti. Demak, Shotokan karate do oldidan, chempionat oldidan, jahon chempionati oldidan mana shunaqa bir targ'arliklar bo'lyapti, seminarlar bo'lib o'tyapti. Shodan nidan sandan. Maybe sandan. Okay. Gojichio tai. На третий круг, после третий круг. Он сказал, это... Вы имеете в виду насчет повтора? На повторы, да. Как делать? Как делать? All the time only, use these rules. Maybe. Only, okay? Pay attention one more time. I repeat, only for warnings. Потом. Only. Only stop matches. 11. Go. 15 seconds. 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 15 se